بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم آنا حالر، عزیز آپا سنگلر، خوش کیب سیزلر. بگون سلا بلن کورش بترگنم دن و غایت خرسن من. امید آپا سیزگه هم الله ده تشکرلرم بار. من شنقه خیرلی ایشلان استودو ترب سیز. منقه مجلس لانه یوشتردیز. حقیقت ده حاضر آیل لرمزی ناتنش لگه. بزی بیزو تقب تربته. دازه منزول لرمزگه ایلانو پالده. من بیرده این چه منچه حرکت لی بترگنکن. برگلکته هممز سیو حرکت قسیک. qo'limizga bergan holatda jamlanib bir kalimaga kelishib hamma ezgu niyatda yaxshi niyatda qadam tashlasa xudo xohlasa bunga qarshi alloh taoloning tavfiqi bilan yaxshi natijalarga erishamiz inshaalloh. Hozir ancha yaxshi gaplarni aytib o'tdilar Umid opa, mana quloq solib turibman. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida ham kelgan al farog'u mafsada deganlar, bekorchilik buzg'unchilikka olib boradi. Haqiqatda ayol qizlarimizni yaxshi narsaga mashg'ul qilib qo'yishimizga to'g'ri kelyapti hozir. Oilani ikki tarafi bo'lsa, bir tarafi ayol, ya'ni kelin, rafiqa bo'ladigan bo'lsa, mana shu ayol haqida gapirish vazifasi menga yuklatildi. Hammamizga ma'lumki, oila bu bir kichik jamiyat. Agar bu jamiyat tinch bo'ladigan bo'lsa, katta jamiyatimiz ham tinch bo'ladi. Mana o'zimiz jonli ravishda ko'rib turibmizki, notinchlikda atrofga o'zining ta'sirini tarqatib, hammamizni noqulay holatga solyapti hozir. Ularga qo'shilib turib, bizni ham tinchimiz yo'qolgan. Chunki mu'min musulmonlar bir-biri bilan bunyon kabi, ya'ni bino kabi jipslashgan. Bittasiga bir ozor tegadigan bo'lsa, boshqasiga ham ta'sirini ko'rsatadi. Agar tinchlik bo'ladigan bo'lsa, hamma tinch bo'ladi. Oilada asosan erkak ayol bo'lgandan keyin biz shu ayolning vazifalari haqida, oilaga bu ayolni qanaqa qilib yetishtirishimiz kerakligi haqida islomiy nuqtai nazardan kelib chiqib yondashar ekanmiz. Alloh subhanahu va taolo erkakni ham, ayolni ham yaratdi va ikkisini bir-biridan farqli ravishda yaratdi. Bu uzotning irodasi, hikmati bilan bo'lgan. Ikkalasini bir xil qilmadi. Tabiatini har xil qildi, xususiyatlarini har xil qildi va o'zini tabiatidan kelib chiqib xususiyatlardan kelib chiqib ularga vazifani yukladi. Ayolga ham erkakka ham bir xil vazifa bergani yo'q. Bir xil vazifa bergan joylari bor, u insonligidan kelib chiqib. Masalan, o'zini bandalik haqqini, boshqalarini yuklatgan. Lekin yashash tarzida ayol kishini mehr muruvvat manbai qilib, hissiyotga boy qilib yaratdiki, unga hatto erkakka ishonib topshirmagan mas'uliyat, tarbiya mas'uliyatini topshirdi. Erkak kishi rizq ro'zi bilan chiqib ko'chada bino qurishi mumkin, boshqa ishlarni qilishi mumkin, lekin ayol u bir tirik insonni yetishtirib chiqishga mas'uldir. Mana shu nuqtai nazardan uni zaifa deganimiz bilan, ojiza deganimiz bilan, lekin katta mas'uliyat yelkasida turadi. Ko'pchilik uni ta'sirini faqat o'zini farzandlariga yetadi deb o'ylaydi. Yo'q, ayol kishini farzandlardan ortib boshqalarga ham ta'siri o'tadi. Uni juft haloliga, eriga ta'siri bor. Uni oila a'zolariga ta'siri bor. Uni jamiyatga ta'siri bor. Shuning uchun mana shariatimizda bu hamma narsa bayon qilib qo'yilgan. Ayol kishini nima deyildi? Tarbiyasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, otasiga do'zaxdan parda deyildi. Soliha ayol bo'ladigan bo'lsa, erini dinini yarmi deyildi. Va nihoyat ona bo'ladigan bo'lsa, jannat oyoqlari ostida deyildi. Lekin endi sizlarga savol, har qanday ayol ham o'zini otasiga jannatdan parda bo'la oladimi? Har qanday ayol erini dinini yarmi bo'la olyaptimi? Yoki har qanday onani ostida jannatlar deya olamizmi hozir? Masala shunda bo'lib qoldi. Endi biz kelinni tarbiyalarkanmiz, o'sha kelin hozir qizlarimiz qayerga nima maqsadda borayotganini tushunmayapti. Chunki uni ruhiy bo'shlig'ini biz noto'g'ri narsalar bilan to'ldirib qo'yganmiz. Asosan moddiyat bilan to'ldirib qo'yganmiz. Ular o'ylashyaptiki, mani sarpalarim joyida bo'lib, dabdaba bilan zo'r to'ylarni qilib borsam, tushgan joyimda mazza qilib yashayveraman. Mani gapim hammaga o'tadi deb o'ylayapti. Lekin bir oila a'zosidan chiqib ikkinchi oila a'zosiga aylanayotgani, u yerda o'ziga yarasha mas'uliyatlar borligini, qaynota qaynona oldida burchlari borligini,
butun oila a'zosi oldida kelin sifatida o'zini bir yangi mas'uliyatlari borligini sezmayapti. O'sha otasini kuchiga, onasini kuchiga suyangan holatda, moddiyatlarga suyangan holatda qadam qo'yib boryapti-ku, u yerdagi o'rnini o'zi tushuna olmayapti. Buning uchun nima qilish kerak? Ayol kishini shu Alloh taolo nima maqsadlarda, nima xususiyatlarda yaratilganini o'ziga singdirib, tarbiya qilib tushuntirib borish kerak. Mani hayotimda qaynatam qaynanam aralashmasin, unaqa bunaqa degan gaplar ham chiqyapti. Lekin bizni o'zbekchiligimizda bu narsa to'g'ri kelmaydi. Urf degan narsa bor. Agar urf Allohning shariatiga qarshi bo'lmaydigan bo'lsa, u amal qilishga aylanadi. Amal qilish kerak. Lekin Allohning shariatiga teskari bo'ladigan bo'lsa, unaqa urflarni olmaymiz. Bizning urfimiz bo'yicha kelin bo'lgandan keyin borib qaynata qaynananing uyida yashaydi. Qaynana qaynata uyi asosiy sohiblari bo'lgandan keyin uni xonadonida yashagandan keyin ularni izzat ikrom qilishga majbur. Endi men qaynatam qaynanam aralashmasin deydigan oilalar bo'lsa, unda eri hamma narsani eplab alohida uy qilish kerak. Lekin bizda unaqa holat yo'q. Odobda ham unaqa holat yo'q. Ota-onani uyda qolinadi, birga yashaladi va buni xayroti, barakoti ko'p bo'ladi. Lekin yoshlarimiz buni anglab olisha olmayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida aytilganki, ulug'larimizni hurmat qilmagan, kichkilarimizni izzat qilmaganlar bizdan emas deyilgan. Biz o'sha qaynana qaynotaga qarayotganimizda avvalo ularni inson sifatida ikrom qilishimiz kerak. Qolaversa ulug'ligini hisobga olishimiz kerak yoshlar. Va qolaversa o'shalar ma'naviy ota-ona bo'ladi. Agar ularni ko'ngliga qaraladigan bo'lsa, xato kamchiliklarini af qilinadigan bo'lsa, Alloh taoloning huzuridan ajr savob bor. Keyin kelinlarimiz tushunish kerakki, erlarini roziligini faqat ota-onalari roziligi orqasidan olish mumkin. Hamma kelinlarimiz demaymiz. Kelinlarimiz zulmga uchragan kelinlarimiz ham bor. Lekin hozirgi yoshlarimiz ichida qaynata qaynatani hurmat qilmayotgan kelinlarimiz ham uchrayapti. Demak, hamma o'zini haddini bilish kerak-da.